Umidjon Ibodov. Assalomu alaykum Jahongir aka, Erdo'g'on haqida nima deya olasiz? Erdo'g'on haqida endi juda ham ko'p gapirganmiz. Erdo'g'on endi katta siyosatchi, katta mamlakat, kuchli mamlakatning katta siyosatchisi. U biladi, nima deyayotganini biladi. Hech qachon masalan bilmasdan gapiradigan odam emas. Mana hozir shu NATOning yig'ilishida ham juda ham yaxshi gapirdi. Menga juda ham yoqdi uni. Nimasi chiqishi va aytdiki, birinchidan dedi, biz NATO sifatida to'g'ri siyosat olib boryapmiz dedi. Ya'ni Ukrainaning butunligini tan olyapmiz. Men buni mana shu minbardan yana aytaman, Turkiya ham Ukrainani butun chegaraviy butunligini tan oladi. Bir dedi. Ikki, Turkiya dedi, Qrimni Rossiya tomonidan bosib olinishini bugungacha tan olmagan va bundan keyin ham tan olmaydi dedi. Va uchinchisi aytdiki, Rossiya Ukrainani oldiga qo'ygan talablardan bir nechtasi mutlaq va mutlaq bajarib bo'lmaydi. Otasiga rahmat. Mana sizga qo'rqmas, jasoratli, mustaqil rahbar. Bizdekilerге o'xshab, he qilib o'tirgan yo'q. Ovoz bermay tur, qani ko'raylik. Chiqib ayt, ana yerdan o'qib ber bir narsa deya, yoqda tinchlan, yoqda tinchlan degan emas. Mana shu yerda nima bo'lsa dangal aytdi. Mana shunday bo'lishi kerak. Kamchiliklari ham bor uni. Mayli, ular boshqa masala, lekin hozirgi, shu kecha kunduzdagi holatiga mana shunday baho berishi mumkin.